Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, din qardoshlar, bizni kuzatib boruvchi aka ukalar. Amerikadan buyurtma qilingan avto egarimiz, ot terisidan tayyorlangan avto egarimiz va unga ortopediya yostiqchasi mana tayyor bo'ldi, komplekt. Ertaga, Xudo xohlasa, Yellow pochta orqali jo'natib yuboramiz. Undan tashqari, ikkita zakaz bo'lgan Amerikadan, ortopediya yostig'i bilan ko'rpachali avto egarimizdan komplekt va ot terisidan tayyorlangan avto egarimizni ortopediya yostig'i bilan komplekt. Ikkalasida ham mana brendlarimiz tushirilgan. Buni Amerikaga, Sinsinnatiga jo'natib yuboramiz. Ertaga, Xudo xohlasa, Yellow pochta orqali jo'natib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib buyurtma bersanglar bo'laveradi. Andijon Shifo avto egar hamisha el xizmatida.